Sizga Nukus muzey kolleksiyalarini tanishtirar ekanmiz. Biz albatta Igor Savetskiyning o'zining asarlaridan iborat merosni esga olmasligimiz mumkin emas. Muzey to'plamida ilk taassurotni ifodalovchi xomaki suratlar va tugallangan tabiat manzaralari juda ko'p. U Qoraqalpoqlarning oilada ota hukmron bo'lgan muhitni tasvirlash asosida o'z asarlarida ushbu o'lkaga bo'lgan barcha muhabbati va istiroblarini ifodalaydi. Bir vaqtlar bu yerlar Sersuv Orol dengizining xavfsasi bo'lgan. Hozirda esa ko'rib turganingizdek kemalar qabristoni. Faqatgina ana u tomonda ufqda kichik suv chizig'ini ko'rish mumkin. Bu yer juda sovuq va sokin. Qo'rqinchli jimjitlik. Orol dengizi o'tgan asrning 70-80 yillardagi yangi avlod Qoraqalpoq rassomlarining asosiy muzeyiga aylangan. Bugungi kunda Izintayev, Saparov, Lepesov, Utimuratov ishlari Qoraqalpoq san'atining mumtoz asarlari sanaladi. Bu rassomlarning ijodi esa milliy maktab fenomeni sifatida tan olingan.